Ayol kishini urmagin, qo'l ko'taraman deb o'zingga bo'ysundirmagin. Uni o'zimga tarbiyalab olaman deb o'ylamagin. Bu sendan uzoqlashishi mumkin, lekin yaqinlashmaydi. Har safar urushgan paytingda miyada travma qoladi. Bu odam meni har safar urgan edi, sendan uzoqlashadi. Sendan qo'rqadi. O'shancha ayol kishini hech qachon urish kerak emas. Ishoninglar, hech qachon bu narsa orqali men sevgimni kuchaytiraman, men oilamni ushlab qolaman deydigan xulosalarni eshittiringlar. Hech qachon bu narsa bilan baxtli bo'la olmaysizlar. O'zingizni kontrol qiling, jahlingiz chiqib ketsa ham chiqib keting ko'chaga, qo'l ko'tarmang. Eng global narsa qo'l ko'tarmang. Miyada qoladi. Ishoning, ertaga u travma bo'lib qolgandan keyin ming gulo borasizmi, ming vнимание qilasizmi, ming zo'r gapirasizmi, foydasi yo'q. Miyadagi travmani hech qachon o'chirib bo'lmaydi. O'shancha ayolga hech qachon qo'l ko'tarmang.